5-dekabr kuni Amudaryo tuman hokimligi majlislar xonasida xalq deputatlari tuman kengashining mahalliy byudjet, iqtisodiy islohotlarni amalga oshirish, investitsiyalar va tadbirkorlikni rivojlantirish masalalari bo'yicha doimiy komissiyasining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i kengashi, xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashi deputatlari, hokimlik mas'ul xodimlari, ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Yig'ilishda Amudaryo tuman mahalliy byudjetining 2022 yil 9 oy davomidagi ijrosi to'g'risidagi masala ko'rib chiqildi. Kun tartibidagi masala yuzasidan tuman moliya bo'limi mudiri o'rinbosari Abay Sag'inbayev hisobot berdi. Hisobotda ta'kidlanishicha tuman mahalliy byudjetining daromadlar qismi rejasi 52 milliard 749,3 million so'mga belgilangan bo'lib, haqiqatda 56 milliard 322,8 million so'mga, ya'ni 106,8%ga bajarilgan. Bu rejaga nisbatan 3 milliard 573,5 million so'mga ortiq deganidir. 2022 yil 9 oy davomida byudjet xarajatlari rejasi kiritilgan o'zgarishlardan keyin jami 214 milliard 759,4 million so'mni tashkil qilgan. Hisobot davrida byudjet hisobidan jami 213 milliard 77,9 million so'mlik mablag'lar sarflangan. Jumladan qishloq xo'jaligi va obodonlashtirish sohasiga jami 14,2 milliard so'm sarf qilingan. Bu jami byudjet xarajatlari hajmining 6,6%ini tashkil qiladi. Maktabgacha ta'lim sohasiga jami 15,2 milliard so'm, yoki jami byudjet xarajatlari hajmining 7,12%. Ta'lim sohasiga esa 8,8 milliard so'm, yoki jami byudjet xarajatlarining 4,11% sarflangan. Bundan tashqari madaniyat va sport sohasiga jami 4,33 milliard so'm, sog'liqni saqlash sohasiga jami 63,3 milliard so'm, ijtimoiy ta'minot sohasiga jami 79,2 milliard so'm mablag' sarflangan. Shuningdek, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash jamg'armasi, yoshlar daftari va ayollar daftari xarajatlari uchun jami 595 million 200 ming so'm sarf xarajat qilingan. Davlat boshqaruv organlarini saqlash uchun salkam 11 milliard so'm sarflangan. Bu jami byudjet xarajatlari hajmining 5,15%ini tashkil qiladi. Shuningdek, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari sohasiga jami 3,7 milliard so'm, zaxira jamg'armasi mablag'lari uchun jami 1,8 milliard so'm, fuqarolar tashabbusi jamg'armasi mablag'lari uchun 10,2 milliard so'm, boshqa xarajatlar uchun esa 849 million 445 000 so'm sarf xarajat qilingan. Xalq deputatlari Amudaryo tuman kengashining va tuman hokimining tegishli qaror va farmoyishlari asosida byudjet mablag'lari tasdiqlangan rejasidan tashqari yil boshidagi erkin qoldiq mablag'lari hisobidan jami 764 million 989 000 so'm sarflangan. Qoraqalpog'iston Respublikasi va tuman mahalliy byudjetlari daromadlar rejasining ortiqcha bajarilgan qismi mablag'lari hisobidan esa jami 4 milliard 41,9 million so'm sarflangan. Yig'ilishda tuman mahalliy byudjetining 9 oy davomidagi ijrosi yuzasidan deputatlar va doimiy komissiya yig'ilishi ishtirokchilari o'z fikr va mulohazalarini bildirib, savollar bilan murojaat qildilar va tegishli javoblar oldilar. Noyabr oyining oxirgi haftasida umumta'lim maktablarda o'tkazilgan xorijiy tillar fan oyligi doirasidagi tadbirlar umumlashtirilib, ushbu tadbirlarning o'quvchi yoshlar bilim va iqtidorlarini rivojlantirishdagi ahamiyati xorijiy tillar uslub birlashmasi a'zolari tomonidan alohida e'tirof etildi. Bu borada Amudaryo tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 1-sonli umumta'lim maktabining xorijiy tillar uslub birlashmasi a'zolari ham sezilarli yutuqlarga erishdilar. Xususan fan oyligi davomida maktabning faol o'qituvchilari Muhabbat Xudoybergenova, Zevar Atajonova, Fariza Rajabova, Muhammadjon Madaminovlar o'zaro hamkorlik asosida ish yuritishib, noyabr oyining har bir haftasida mavzulashtirilgan ochiq darslar, sinflar aro va har bir sinfda guruhlar aro qiziqarli savol-javob kechalari, zakovat o'yinlari, topishmoqlar, tez aytishlar, she'riy bahslashuvlar tashkil etishib, o'quvchilarning xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq va iqtidorlarini rag'batlantirib bordilar. Bu tadbirlarda o'quvchilar bir-birlari bilan ingliz tilida muloqotlar olib bordi. Inglizcha she'rlar aytib,
aytib, ashurlar va raqslar ijro etishdi. Ingliz adabiyoti namoyandalarining asarlari qahramonlar haqida hikoya qilishib, jonajon O'zbekistonimiz haqidagi g'urur va iftixor tuyg'ularini ingliz tilida ifodalab berdilar. Fan oyligining so'nggi haftasi yanada qiziqarli taassurotlarga boy bo'ldi. O'quvchilar yangi o'quv yilining birinchi choragida ingliz tilidan olgan bilim va ko'nikmalarini sahna ko'rinishlari, ingliz tilida o'zlari yozgan insho va bayonlar orqali namoyish etishdi. Shuningdek, fan oyligi davomida 18 noyabr O'zbekiston Respublikasi bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan alohida tadbir o'tkazilib, o'quvchilar O'zbekiston bayrog'i qabul qilinishi tarixi va bayroq ranglarining ramziy ma'nolari haqida ingliz tilida o'z fikrlarini bayon qilishib, sana munosabati bilan she'rlar aytdilar va mustaqillikni madh etuvchi ashulalarni ingliz tilida ijro etishdi. Fan oyligining yakuniy tadbirida 7 sinf o'quvchilari o'rtasida Happy English mavzusida bellashuv o'tkazildi. Unda o'quvchilar 2022-2023 o'quv yilida joriy etilgan yangi ingliz tili darsligi orqali o'quv yilining birinchi choragida olgan bilimlari, yangi namunadagi darslikning afzallik tomonlari haqida fikr yuritishib, o'zlarining xorijiy tillarni o'rganish jarayonida erishayotgan yutuqlari xususida inglizcha muloqot tashkil etishdi. Shu orqali o'quvchi o'quvchining bilimini sinovdan o'tkazib, bir-biridan o'rganish va bir-biriga o'rgatish, ya'ni o'rgan va o'rgan tamoyilini amalda namoyish etdilar. Fan oyligining umumlashtirilgan yakuniy tadbiri o'quvchilarning birinchi choraklik davrida egallagan bilim va salohiyatlarini shaffoflik asosida baholash imkonini berdi va bu xorijiy tillar o'qituvchilari uchun bir-birlarining tajribalarini o'rganish hamda amaliyotda qo'llash imkonini yaratdi. Xorijiy tillar fan oyligining yakuniga bag'ishlangan tadbir yakunida oylik doirasidagi tadbirlarda faol ishtirok etgan o'quvchilar maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliqlar va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Bugungi kunda dunyo ilmlarining asosiy qismi xorijiy tillar urushiga to'g'ri keladi. Inson xorijiy tillarni bilishi natijasida yangi madaniyatlar bilan tanishishi, zamonaviy kasblarni o'rganishi, dunyo voqealaridan doimiy xabardor bo'lishi mumkin. Prezidentimizning 2021 yil 19 maydagi O'zbekiston Respublikasida xorijiy tillarni o'rganishni ommalashtirish faoliyatini yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori xorijiy tillarni o'rganish talabini yangi bosqichga olib chiqdi. Mamlakatimizning barcha maktablarda har yili noyabr oyida rus tili va xorijiy tillar fan oyligi o'tkazib kelinadi. Fan oyligi uyushqoqlik bilan o'tkazilishi natijasida o'quvchilarning xorijiy tillarni o'rganishiga qiziqishi oshmoqda. Shu kabi tadbirlardan biri Amudaryo tumanidagi 9 sonli maktabda ham o'tkazildi. Fan oyligi davomida maktabda rasmlar tanlovi, rus va ingliz tili faniga doir musobaqalar, reja asosida namunali darslar tashkil qilinishi natijasida o'quvchilarda xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan ishtiyoq yanada oshdi. Tadbir avvalida maktab o'qituvchilari Haytqul Bobojonova, Zivar Davlatboyeva hamda Gulimbat Sharipovlar xorijiy tillarni bilish insonga keng imkoniyatlar eshigini ochishi, yangicha tafakkurga kalit vositasini bajarishi ta'kidlab o'tildi. O'quvchilarga so'nggi yillarda mamlakatimizda xorijiy tillarni o'rganish uchun yaratilayotgan imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Sohaga doir qabul qilingan qonun va qonun osti hujjatlarining hayotimizdagi amaliy ahamiyati tushuntirildi. O'qituvchilar Murod Abdullayev va Tursunoy Sobirovalar xorijiy tillarni bilish darajasini baholovchi xalqaro tan olingan sertifikatlar bilan nufuzli xalqaro universitetlarning talabasi bo'lishi mumkinligi, xorijiy tillar dunyoga yo'l ochishi, zamon bilan hamnafas yashash vositasi ekanligi haqida o'zlarining fikrlarini bildirishdi. Tadbir davomida o'quvchilar fanga doir bilimlari bilan xorijiy tillardagi she'rlarni ifodali o'qib, qo'shiqlar kuylab faol ishtirok etishdi. O'zida chet el madaniyatini ifoda etgan raqslar, har xil o'yinlar kechaga fayz bag'ishladi. Xorij adabiyoti asosida tayyorlangan sahna ko'rinishlarida o'quvchilar aktyorlik mahoratlarini ham namoyish etishdi. Tadbir yakunida o'qituvchilar Norimbat Ibragimov, Gulxumor Xudoybergenova, Arslon Jumabekov, Olmaxon Jumabekova, Sherzod Yo'ldashev, Dilafruz Aytmurotovalar tadbir haqidagi xulosalarini bayon qilishdi. O'quvchilarga faol ishtirok uchun minnatdorchilik bildirildi va rag'bat sifatida kitoblar sovg'a qilindi. Fan oyligi doirasidagi bu kabi tadbirlar o'quvchilarning bilim olishiga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshirishi shubhasiz. Сегодня номер 9 школы Амударинского района. Сейчас идёт литературно-художественные мероприятия, посвящённые к месячнику русского и английского языка. Ученики нашей школы
очень любят иностранные языки. Ученики нашей школы, поэтому, исходя из этого, они подготовили свои номера, танцы, песни, стихи. Мы надеемся, что это мероприятие поможет, имеет огромное значение к изучению иностранных языков.